Men senlarga peshin bo'ldi, uxla deganmidim? Ona, bizani ham lagerga yuboring. Lagerda pishib qolibdimi? Bari uyda ham zerikib yuribmiz-ku. Ha, lagerchilar zerikmayapsizlarmi? Yo, zo'r. Mazza. Yana zeriksanglar, xolangnikiga borasan, zardol terib, kompot bekitasizlar, ha? Minnatdormiz. Uxlaganlarmi? Uxlaganlar. Ona, men hamma baklashkalarni xaltaga soldim. Buchi? Bumi bu? Bu bilan. Qochma bu yoqqa kel. Dada, sizga somsa Voy qildim. erka qizim, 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 menga somsa olib keldimi? Yoqdimi? Suv olib kel. Yana yeng. Suv. Ona, och qoldim, yeyishga biror narsa bormi? Meni ye meni. Soat nechi bo'ldi? Hozir ovqatlanmay kirma. Ichiga iloning bormi seni? Olov o'ynama, kechqurun joyingga sepib qo'yishasan. Endi birov bo'ldi. Mana shu paxtani tiqib beraman, loyiq bo'ladi. Tep qo'rqadi. Baribir katta bu. Akamki. Angillama, oylik hisob beraman yana bitta. Paxta. Ha, dadam mosh oldilar. Men sizlarga uxla deganmidim? Man ona qidirib yuribman, bular uxlanglar, kiravering.